Rossiya prezidenti Vladimir Putin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqida gapirdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Agarda kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, O'zbekistonda va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun albatta video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Rossiya prezidenti Vladimir Putin yillik katta matbuot anjumanida jurnalist ekstremizmni targ'ib qilishi, his tuyg'ularini haqorat qilishi bilan bog'liq ma'muriy va jinoiy ishlar ko'payib borayotganligini ta'kidladi. Shu munosabat bilan jurnalist kimdirning his tuyg'ularini himoya qilish va Rossiyaning o'zini ifoda etish huquqi o'rtasidagi chegara qayerda degan savollarni Putinga berdi. O'lmas polk saytida Gitler yoki Himmlerni joylashtirilishi. Bu ijod erkinligimi? Keling masalani shu tomoni haqida o'ylab ko'raylik. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilish bu nima? Bu ijod erkinligimi? Men o'ylaymanki, yo'q, bu ijod erkinligi emas va islom diniga e'tiqod qiluvchilarning muqaddas tuyg'ularga tajovuz qilish degan davlat rahbari Vladimir Putin. Uning so'zlariga ko'ra, bu yanada keskin ekstremistik ko'rinishlarni keltirib chiqarishi mumkin. Mana ular Parijga borishdi va butun tahririyatni otib tashlashdi degan Rossiya prezidenti Vladimir Putin. Eslatib o'tamiz, Charlie Hebdo jurnalida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni karikatura qilishganlari uchun 2015-yilning yanvar oyida musulmonlar tomonidan tahririyatga hujum qilingandi.